Mana hurmatli obunachilarimiz, xudo xolasa 3-sleti boshlandi. Mana shu o'rtalari sal qattiq edi, boya aytib o'tgandek. Mana xudo xolasa endi yaxshi chiqadi yer. Excalibur. Bunisidan yur. Ya qarab ketasan-ku. Qal nariroq. Ha, tezroq, tezroq. To'g'ri qilib olib yursa sunnat. Qattiq joyda chekroq yurgin. Yumshoq joyda tez yur, qattiq joy. Bo'ldi, o'shada chekib yur endi. Bilib oldinglar? Charchadingmi aytgin? Ha, nariroq. O chekkasiga muncha chiqib olib ketaverdi, mana ko'rib turibsizlar. Haydur. Hurmatli obunachilarimiz, yana bir narsani aytib o'tib ketay. Bilasizlar, hamma umuman olganda hamma viloyatda yerlar har xil. Sariq tuproq bor, qora tuproq bor, berch yer bor, xullas qattiq yerlar. Sariq tuproqda nimasi yomon, yetilmasdan haydamasanglar, suv tegsa bilchillab ketadi. Suv qotsa qotib ketadi. Shuning uchun qobiga kelganda haydashlar. Mana quyoshda qolib ketgan sariq tuproqli yerlar iloji boricha bir suv qo'yib yuboriladi. Juda qattiq ketsa bo'lib ketadi. Qora tuproq unaqa emas. Endi u ham albatta ichida o'g'itlari bor bo'lsa yumshoq bo'ladi. Bo'lmasa qora tuproq ham kechga yer bo'lib chiqadi agar. So'raslarda sharoitga qarab, yerni holatiga qarab haydaverasizlar. Bir xil yerlar 1 sletda chiqadi. Bir xil yerlar 2 slet. Bir xil yerlar 3, 4 ketaveradi.